Bismillah, Kur'an-ı Kerim'nin 6-tasi bittaligini eshitgan misiz? Unda ushbu videomizni oxirigacha tomosha qiling. Birinchisi, Kur'an-ı Kerim'nin bazı suralari kiril alifbosida o'qilishi. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuvan ahad. Ikkinchisi, Kur'an-ı Kerim'nin bazı suralari ma'nolar tarjimasi. Üçüncüsü, Kur'an-ı Kerim'nin bazı surelerinin fazileti. Dörtüncüsü, tecvid kaideler asasında verilgen muallim sani okuluşu. Kur'an-ı Kerim'nin arabi varyantı hem üçbu kitabımızda mücessem bulgen. Üçbu Kur'an kitablarımızda büyütme veriş için Telegram, WhatsApp orkaliye müracaat kılın. En asasisi bu Kur'an kitablarımızda. Özbekistan, Rusya, Kırgızistan böyle bir yetkili veriş hükümetlerimiz mevcut. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler edik. Men arafa nefsahu Arafa Rabbahu. Kim özünü, nefsini tanısa, Rabbisini tanıydı. Başka hadiste ettiler Resulullah, Arcahukum aklan, aşaddukum hubben lillahi azze ve celle. İçilerde aklı pişkenleri, Allah'ın muhabbette kattıgrağları. Dediler Resulullah, yani insanın aklı kançalar pişip yetilgen bulsa, şunçalar Allah Teala'ya muhabbeti ziyade buladı. Allah'ın muhabbeti kattıg mı? Hamma narsadan Alloh azza va jallani ko'proq yaxshi ko'rasizmi? Demek aqlingiz pishib yetiribdi. İkinci darsimiz inson zoti bu koinotdagi eng birinchi mahluq, eng oliy mahluq. Chunki u omonatni ko'tardi. Alloh azza va jalla inson omonatni ko'targanligi uchun butun koinotni unga bo'yinsundirib berdi. Shuni birinchi xulosamiz. İnsan yeryüzüdeki, mana şu borliqdagi birinci mahluk, eng oliy mahluk. Nima uchun? Çünkü o omonatni ko'tardi. Estaizu billah. İnna aradnal amanata ala samavati vel ardi vel cibal fa abayna en yahmilnaha ve ashfaqna minha ve hamalaha l-insan innehu kana zaluman cahula. Albatta biz bu omonatni, yani din degan omonatni, Allah Azze ve Celle'ye özünü ihtiyarı bulan boysunuşluk degen amanatını, şeriat degen, İslam degen amanatını Osmanlılar'a, yerge ve tağu taşlar'a köndelen kılgen edik. Onlar onu köterişten baş tarttılar ve ondan korktular. Bana şu kainatki Allah Teala ihtiyarıyım bilen menge kulçilik kılıçlikini zimmenge alasam mı dedi? Onlar baş tartıştı. Ve hamalahal insan. İnsan ise onu öz zimmesine aldı. Dar haqiqat u o'ziga zulm qiluvchi va nodon edi. Mana shu omonatni ixtiyorimiz bilan Alloh taologa qulchilik qilamiz degan omonatni inson zoti zimmasiga olganligi uchun inson bu borliqdagi birinchi o'rindagi eng oliy mahluq bo'ladi. Koinotni Alloh taolo insonga bo'yinsundirib beribdimi? Demek koinot insondan past darajada. Bütün kosmos özünü burçları bilen, tağı taşlar bolsun, ülken umman akiyanlar bolsun, ormanlar, sahralar bolsun, bunlar hamması insanga bo'yinsundirilgan. Demek insan mana şularının hammasidan oliy maqomda. İnsan şunu bilishligi kerak. İnsan şunu bilishligi kerak. Bu borliqdagi barcha mahlukatlardan göre Allah taologa eng mükerrem aziz banda bu insan bolasi. Estağfirullah. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَا وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Dar haqiqat biz odam bolalarini aziz mukarram qildik. Odam bolasi bormi? U aziz mukarram. Odam bolasi borki Alloh uchun aziz mukarram. Mushrik bo'lsin, Yahudi bo'lsin, Nasroniy bo'lsin, ateist bo'lsin, musulmon bo'lsin, hammasi odam bolasi deyiladi. Mushrik bo'lsa ham u Alloh uchun mukarram banda. Lekin o özünü imandan uzak kılıp, özünü küfürge alıp barıp Allah'ını nazardan çüşüp aladı. Aziz mükerrem eken. Yani bana şu aziz mükerrem insan iman bilen buladıyan bulsa, mumun buladıyan bulsa Allah Ta'ala için kuyaştan hem, aydan hem, bütün varlıktan göre bana şu mumun bende Allah ki aziz mükerrem buladı. Sen birader bu kainattaki en birinci mahluksan. Mükerrem bendesen. Sen yelkasiga omonatni ko'targan mukallaf insonsan. Sen borsan, mavjudsan. Seni birodar jasading bor, nafsing bor, ruhing bor. Shu yerda insonni uchga bo'lamiz.
insonni jasadi bor, nafsi bor, ruhi bor. Shu uchalasining ichidagi eng glavniysi kim? Ya'ni siz bilan biz kim shu yerdagi eng asosiysi? Nafs. Jasad demayapsizlar-da, jasad kim? Xo'p, mana shuni aniqlaymiz. Hozir biz ruh deyapmiz. Lekin Alloh taolo Qur'onda inson zotiga xitob qilganda ruh deb xitob qilganmi, nafs deb xitob qilganmi? Astagfirullah. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya. Ey xotirjam, sokin jon, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt. Alloh ruhga xitob qilyaptimi? Nafsgami? Ya ayyatuhan nafsul mutmainna, xotirjam nafs deyapti. Inson nima ekan? Inson jasad emas, aniq u. Inson o'lgandan keyin chirib ketadi, Alloh taolo qiyomatda boshqa jasadga kirgizadi. Shu yerda savol bo'lyapti, inson ruhmi, nafsmi? Darsimizni boshida aytdik. Man arafa nafsahu arafa robbahu. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Biz ruh ekanmizmi, nafs ekanmizmi? İçimizdagi men degan narsa bu nafs deyiladi. Uni havosi bor. Havoi nafs deymiz. Nafsning xohishlari. Inson havoi nafsiga berilib ketsa, ya'ni nafsining xohishlariga berilib ketsa, nima ekanmiz biz? Jon ekanmiz. Mana shu nafs, jon deyotganda ikkalasini bitta tushuninglar. Mana shu bizning jonimiz, nafsimiz, ya'ni biz asli zotimiz. Alloh taoloning buyruq va qaytariqlarining o'rni. Ana shu nafsimiz, jonimiz, ana shu zotimiz iymon keltiradi yoki kufr keltiradi. Ana shu nafsimiz, jonimiz, zotimiz shaqovatli bo'ladi yoki saodatli bo'ladi. Ana shu nafsimiz, zotimiz yo rozi bo'ladi, yo g'azablanadi. Demak, insonning asli zoti bu Alloh taolo yaratib qo'ygan uning nafsi. Ikkita odam to'ymaydi. İkita narsani quvgan odam to'ymaydi. Pul quvgan to'ymaydi, ilm quvgan to'ymaydi. Farqi nimada? Pul quvgan odam toppasa-yu aniq norozi bo'ladi. Endi topsa ham norozi bo'ladi, chunki oz deb norozi bo'ladi. Ammo ilm quvgan odam ilmi ko'paygan sari roziligi ziyoda bo'lib boradi. Binobarin baxtli bo'laradi. Alloh azza va jalla o'zi bilgan yo'l bilan jasadni nafsga bog'lab qo'ydi. Jasad bizi jonimizning kiyimi, idishi. Jasad vaqtincha narsa, ajal yetish bilan jasadning ishi tugaydi. Jon jasaddan ajraladi. Inson o'zining nafsini ishiga e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsa, faqatgina jasadining tarbiyasi bilan, uning huzur halovati bilan shug'ullanadigan bo'lsa, bu haqiqiy ziyonkor bo'ladi. Nafsning, jonning tarbiyasi yoki jasadning tarbiyasi. Qaraylarda, mana shu jasadimizni rohati uchun ertayu kech mehnat qilamiz. Qurmonjon dalg'a ko'chasini vokzaldagi Kurgovoydan tortib Gassins alaygacha bo'lgan masofada kafelarni sanaylar. Ular hammasi jasadimizni tarbiyasi uchun, jasadimizni rohati uchun. Kafe, oshxona, somsaxona, montxona, orada apteka. Bular bari nima uchun? Jasadimizni huzur halovati uchun, jasadimizni tarbiyasi uchun. Haqiqiy ziyonkor faqatgina jasadini tarbiyasi bilan, jasadini huzur halovati bilan ovora bo'layotgan odam. Faqatgina jasadini huzur halovati bilan ovora bo'lgan odamlarning ahvoli qanday bo'ladi? Ular dunyoga ega bo'lishadi. Eng yaxshi narsalarni yeb ichishadi. Jasadining huzuri, kayfi, safolarini cho'qqisiga yetishadi. Qo'lida dunyoning hamma matohi bor. Ammo shu bilan ular saodatli bo'lishmaydi. Nafsi, joni orom olmaydi. Nima uchun? Chunki jasad orom olishligi mumkin boyagi narsalar bilan. Nafs orom oladigan narsa boshqa narsalar bo'ladi. Bir devor qo'shningiz boquvchisi yo'q. İkide üçte mayda kızlar bilan qolgan tul xotin yaşaydı. Siz yüzge yiydigan narsani yaxshi olib keldingiz hayot kunida
yediz içtiz, hatırcam, kanınız kapayıp, taşkarıya çıkıp, şizik avlap durganızda, koşunanı kızı yığla yaptı. Bugün hayatıdı, bizim dadamız bu yanıda, bizge ziyafatı bir aradı, dip yığla ekkenliğini ve anası onu yupat ekkenliğini içtiz. Cesadiz mazakıldı, cesadiz rahatta, huzur halavatta, bana endi hazır kıyleni yapsız. Nima qilani yapti shunda sizda? Ana shu joningiz qilani yapti. Ana shu nafsingiz qilani yapti. Shu yerda siz jasadingiz bilan ko'proq odammisiz, nafsingiz joningiz bilanmi? O'zingizni yomon ko'rib ketasiz. Shunaqa ham ablah bo'lamanmi? Esimga kelyapti mana shu qo'shnining yetimlari deysizda, o'zingizdan norozi bo'lib ketasiz. Ertasi kuni shuni nima qilasiz? To'g'rilashga kirishasiz. Endi o'zingiz yemasdan o'shini olib kelib berdingiz, ertasi kuni qorningiz och turibdi, jasadingiz qiylanyapti. Ammo qo'shnining qizi endi boshqacha gapiryapti. Qo'shnimizga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Dadamiz bo'lganda shunchalik qilardi-da. Alloh umriga rizqiga baraka bersin deb kichkina qizcha gapiryapti. Jasad qiylanyapti, ammo nafsingiz, joningiz maza qilyapti. Tushunyapsizlarmi? Ana shu dunyo matohini hammasini qo'lga kiritgan, eng yangi mashinani mingan, eng yaxshi oilani topgan, eng zo'r sharoitda yashagan odamlar nima uchun baxtsiz desa, ular faqatgina jasadining huzur halovati, jasadining tarbiyasi bilan ovora bo'lishdi. Nafsning, jonning tarbiyasi bilan ular mashg'ul bo'lishmadi. Baliq u suvda yashashlik uchun yaratilgan. Baliq faqat suvda orom oladi. Chunki fitrati shunaqa. Balığını sudan çıkarın, akvaryumdan çıkarıp, kımmatbaha şayı yastırdısıya koyup koyun. En ahirge modeldeki yastır bulsun, en kımmatbaha şayıdan boyan bulsun. O balık yastırdısıya yayırdı mı? Öyledi, öyledi. Çünkü insanın nafsı kaçan oram oladı? Rabbisi yaratken manhajda turganı da. Allah Azze ve Celle insanlarını bir fitrat üstüde yarattı. Şu fitratning egasi faqatgina Allohga yaqin bo'lishligi bilan saodat topadi. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallohi allati fatarun nasa alayha. Bas ey Muhammad alayhisalom, o'zingizni doimo to'g'ri bo'lgan dinda, islomda tuting. Alloh insonlarni yaratgan tabiiy xilqatini saqlangiz. Insonning yaratilgan tabiiy xilqati Allohning manhajida turish. Baliq faqatgina suvda orom olganidek İnsonning nafsi, joni faqatgina Allohning dinida turganda orom oladi. Pul topmaganda ham xotirjam. Alloh meni sinayapti deydi. Pul topganda ham xotirjam. Soppa-soq bo'lganda ham xotirjam. Kasal bo'lganda ham alhamdulillah gunohlarimga kafforat deydi. Kasal bo'lganda ham xotirjam. Birodarlar, xotirjamlik pulda emas. Shunaqa ishlar bor, dunyodagi hamma boyligi ham, hamma pul ham hal qila olmay qoladi. Biz canımız aram alıp, hayatta saadetli hayat geçirişimiz için bitti yol var. Allah'ın dini de sabit, Allah'ın menhecede de sabit duruşluk. Özünüzü daima doğru bulgen, doğru bulgen dinde, İslam'da tutun. Rabbine ikbal kılışın, amr ve nahilerine kulak tutuşun, senin nefsini, canını tabii halatı. Baliq suvda turishi tabiiy holat bo'lganidek baliq uchun inson Allohning buyruqlarini doirasida turishligi uni tabiiy holati. Endi buni xilofida bo'lsa-chi? Allohning dinidan yuz o'girgan bo'lsa-chi? G'arb ahli birodarlar o'zlarini jasadlarigagina e'tibor qaratishdi. Alloh yaratgan bu qadri baland nafs jonni beparvo tashlab qo'yishdi, past razil bo'lgan shahvatlargagina berilishdi. Nafsimiz bor, jonimiz bor. U o'limni totadi, lekin o'lmaydi. Kullu nafsin zaiqatul maut. Har bir jon egasi bor, har bitta nafs bor, o'limni totadi. U faqat totadi, lekin o'lmaydi. Jasad o'ladi. Jasad o'ladi. Jasad totadi demayapti. Nafs jon o'limni totadi, jasad o'ladi, lekin jon tirik qoladi. Mana shu nafs Allohga yaqin bo'lish bilan saodat topadi, Robbisidan uzoqlashlik bilan shaqovatli bo'ladi. Astagfirullah. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka.
ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kim deyapti Alloh subhanahu va taolo. Ya'ni siz bilan biz yaratgan Parvardigorimiz haqiqatni aytyapti bizga. Bizga haqiqatni aytyapti. U haqiqat qanaqa haqiqat? Kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, dindan voz kechsa, bas albatta u uchun tang baxtsiz hayot bo'lur. Xulosa, inson bu dunyoda saodatli, baxtli yashash xohlasa, Allohni eslatmasidan yuz o'girmasin. O'ylayapti-da, o'ylayaptiki, inson o'sha halol harom yo'l bilan dunyoda orttirsam, million dollar qilsam, baxtli bo'laman deb o'ylayapti. Dindan voz kechib qo'yib. Bu odam baxtli bo'lmasligini Rabbimiz subhanahu va taolo xabarini beryapti. Mana kechagi taravalarda Steve Jobsni qilgan nasihatini o'qib berdim sizlarga. Dunyodagi ana shu biznesning cho'qqisiga chiqqan Steve Jobs desa, biznes olamidagi muvaffaqiyatning ramzi bo'lib qolgan odam dunyodan ketyotib aytyaptiki, dunyoda to'plagan shuncha obro'yim, shuncha boyligim o'lim degan haqiqatni oldida hech qanday qadr qiymatga ega emas ekan deyapti. U umrini boy berdi shu dunyo topish uchun. O'sha boyaga dindan yuz o'girib qo'yib, faqatgina moddiy farovonlikni quvdi. Shunga yetsam baxtli bo'laman deb o'yladi. Umrini berdi. Topdi boylikni, ammo o'zi istagan saodatni topmadi. Va topmaydi ham. Nima uchun? Robbimiz aytayapti, kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas unga tanglik hayoti bo'ladi, deyapti. Shuning uchun birodarlar, o'nov palonchi din bilan ishi yo'q, harom xarishdi, puflama yeydi, ibodatdan uzoq, dunyosi ko'p bo'lganini ko'rib turib, shuna hayoti zo'r demang. Chunki insonni yaratuvchisi bo'lgan xoliqi Alloh azza va jalla aytayapti, dindan yuz o'girdimi, uni hayoti tang bo'ladi, deyapti. Boy bo'lishi mumkin, sog' bo'lishi mumkin, mansabi bo'lishi mumkin, lekin hayoti tang uni. Buni muqobilida boshqa oyat bor. Man amila solihan min zakarin aw unsa fa huwa mu'min. Mu'min bo'lgan holida erkak yoki ayol solih amal qiladigan bo'lsa, ya'ni mu'min bo'lsa, solih amal qilsa, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Bas biz u insonni pokiza hayot ustida tiriltiramiz. Qarang, birinchisinikini kambag'al kasal qilamiz demadi. Hayotini tang qilaman dedi. Inson boy bo'lib turib ham tang yashashi mumkin. Sog' bo'lib ham tang yashashi mumkin. Endi mu'min bo'lgan holda solih amalni qilsa, pokiza hayotni beramiz, deyapti. Inson kambag'al bo'lib turib ham pokiza hayot kechirishi mumkin. Kasal bo'lib turib ham pokiza hayot kechirishi mumkin. Insonni hayotini saodatli yoki shaqovatli qiladigan narsa nima ekan? Allohni eslatmasiga iqbol qilishligi yoki undan yuz o'girishi. Bu dars siz bilan bizni ichimizdagi nafsimizni, ichimizdagi ya'yimizni tarbiya qilishni o'rgatadi. Insonning ko'ziga bir musibat yetsa, tezda daf qilishlikka shoshiladi. Nima uchun? U ko'zi og'riyapti-da. Eng mohir tabibga imkon boricha tezroq boradi. Nima uchun bunchalik e'tibor? Chunki umrini oxirigacha mana shu ko'zidan foydalanmoqchi-da. Endi abadiy azobga yoki abadiy rohatga olib boradigan nafsini, jonini tarbiyasiga inson qanaqa e'tibor qilishligi kerak? Inson nafs, jasad va ruh dedik. Ayrim ulamolarning nazdida ruh Alloh taolo tomonidan bandaga joylab qo'yilgan Allohning quvvati deyishadi. Ruh nima ekan? Allohning insonni jasadiga joylab qo'ygan o'zining quvvati. Fa iza nafaxtu fihi min ruhi. Odam alayhisalomni mana qissasiga murojaat qilsak, Alloh taolo aytdi, qachoniki men unga o'zimning ruhimdan puflab kiritganimda unga sajda qilinglar. Ya'ni ruh jasad bilan jon bir bo'lgandan keyin uni harakatga keltiradigan quvvat deyildi. Jasad, nafs, ruh kirdi. Mana endi inson tirik yuribdi. Uchta narsa. Ruh olib qo'yilganidan keyin, quvvat olingandan keyin jasad bilan nafs ajralib ketadi. Odam ko'radi ko'zi bilan,
Agar ruh bo'lmasa ko'zi ko'rmaydi. Jigar juda ham ko'p bir vazifani bajaradi insonning jasadida. U ham agar ruh bo'lmasa ishlamaydi. O'pka, quloq, boshqa a'zolarimiz hammasi nima bilan ishlaydi? Quvvat bilan ishlaydi. U quvvatning nomi ruh. Ruhsiz inson nima? Bir qop go'sht. Go'sht, teri, suyak, poy, soch, tirnoq shulardan bir qop. Agar ruh bo'lmaydigan bo'lsa. Ruh insonning jasadiga joylab qo'yilgan Allohning quvvatiki, ajal yetganida undan ruh qaytarib olinadi, jasad yo'q bo'lib ketadi, nafs esa tirik qoladi. Ana shu abadiy qoladigan nafsning jonning tarbiyasiga e'tibor qilgan, uni kasalliklari haqida g'am qilgan, ularni tuzatish ishlari haqida fikr qilgan, ana shu nafsini saodatiga intilgan insonga Alloh taolaning rahmati bo'lsin. Inson nafsdir. Nafs insonning zoti, uning aslidir. Alloh taolo mana shu nafsga xitob qilgan. Iymon keltiradigan ham, kufr keltiradigan ham nafsning o'zi. Rozi bo'lib g'azablanadigan ham nafsning o'zi. Baxtli bo'ladigan ham, baxtsiz bo'ladigan ham nafsning o'zi. Jasad baxtsiz bo'lmaydi. Ulamolardan biri aytadi: "Dushmanlarim meni nima qila olishadi? Axir bo'stonim qalbimda bo'lsa." Agar qomab qo'yilsa, xilvat, Allohni zikr qilishlikka fursat. Haydab yuborilsa yurtimdan, sayohat. Agar qatl qilinsa, shahodat, shahidlik. Dushmanlarim meni nima qila olishadi? U odamning saodati qada? Ichida, nafsida, jonida. Jasad baxtli bo'lmaydi. Jasad baxtli bo'lmaydi. Ne ajabki, mana kazinolarda yillar davomida bir summa to'planadi, jackpot deydi. 127 million 646 ming dollar bo'ldi deydi hali katta kazinoda. Hammasi udachasini nima qilib ko'radi. Xullas o'sha jackpotni bitta ahmoq sarvat qilib oladida, sharaxlab endi pul tushadi, bo'ldi, 100 million dollarlik bo'lib qoldi birdaniga. Mana endi siz o'ylaysiz. Bo'ldi, baxt saodat kelishdi. Agar voyaga yetganimizdek insonning jasadi baxtli bo'lish kerak bo'lsa, 100 million dollarni yutib olgan odam nima bo'lish kerak? Baxtli bo'lish kerakmi? Yo, unaqa emas ekanda. Chunki Alloh taolay aytibdi, kim meni eslatmamdan yuz o'girsa, uni hayoti tang bo'ladi deyapti. Muhim emas uni pand pulini qancha bo'lishi. Nafsning idishi kiyimi bor. U idish jasad. U jasadni harakatga keltiradigan quvvat ruh. Inson omonatni ko'tardi, omonatni qabul qildi. Shuning uchun butun koinot bu insonga bo'yin sundirildi. Alloh taolo insonga aqlni berdi. Aql bu idrok qilishlik quvvati. Mana shu quvvati bilan inson o'zini boshqa mahluqotlardan ajrata oladi. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Jonga va uni raso qilib yaratib, unga fisq fujurini ham, taqvosini ham ilhom qilib o'rgatib qo'ygan zotga qasam. Insonning nafsi Alloh azza va jalla bu nafsga ilhomni berdi. U savobli amal qilishlik qudratiga ham ega, gunoh ma'siyatga ham ega. Shunda inson ixtiyor qilishlik qoladi uni qo'lida. Ya'ni u tomonga ham egila oladi, bu tomonga ham egila oladi. Inson Robbisining hukmi tomonga egilganida orom oladi. Robbisining hukmidan chiqib ketib ma'siyatga oqqanda qalbi alamga tushadi, mashaqqatga kiradi, torlikni his qiladi. Har bitta inson unga da'vat yetib kelmagan bo'lsa ham, islomdan xabari bo'lmagan bo'lsa ham, hadis oyat eshitmagan bo'lsa ham, yaxshi ishni yaxshi ish ekanligini biladi. Yomon ishni yomon ekanligini biladi. Masalan, yosh bolalar kichkinagina mushukni bolasini suvga tiqib qiynayapti. Musulmon ha, musulmon masalan nima deydi? Bu yaxshi emas deydi. Haqiqatan Allohning shariatida bu mumkin emas, zulm bu. Endi suvda cho'kayotgan bir o'sha mushukni bolasini biroq ko'tarib chiqarib qo'ydi. Yaxshi qildi deysiz. Yaxshini yaxshi deydi, yomonni yomon deydi. Nima uchun? Insonni nafsiga Alloh taolo yaxshi narsani yaxshi ekanligini, yomon narsani yomon ekanligini ajrata oladigan quvvatni bergan. Fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Nafsga ilhom berdi. Nimasini? Taqvosini ham, fujurini ham. Agar u
nafs fitratdan çıksa alam çekadi, kalb sıkıladı. Eğer iman yolu yürürse aram oladı. Etti ki koşunuzu kızı. Hayatlı yapıp geliyordun, burantı adam yoklu giden, otası yoklu giden, yığılıyken de kıyken işinizi natorluğun sıkılıp canınız kıylandı. Şimdi Allah razı buluyordun işte kıyenizden ki nafsiz aram oldu. Eğer o nafs Allah'tan takva kısa, itaatta bulsa, daim rahatta ve saadatta buladı. Eğer nafs, insanın nafsı Allah'tan takva kısa, itaatta bulsa, daim rahatta ve saadatta buladı. İnsanın şakavatlı baksız buluşu, menhecden çıkıp geçtiği gider.